Любой PUBG'chini qiynaydigan bitta savol. Nega aynan PUBG Mobile'da donat bunchalar qimmat? Bu savol bilan PUBG Mobile'ni ofitsialniy SNGdagi akkauntiga murojaat qildik. Va ular bizga javob qaytardi. Aytishlaricha, biz bitta kartani tugatishimiz bilan PUBG Mobile u yerga kunboy ishchilarni tashlashar ekan va ular yerga tushgan orujalarni yig'ishtirib, xohlagan joyiga tashlaydi ekan. Yo'q, Kutimiz qichib portlatgan mashinaga bajarni chaqirishar ekan. Oxirida top 1 olgan personajlarni bolnitsaga yotqizishar ekan. To'g'risida stress bilan top 1 olish osonmi sizlarga? Hayana uylardagi eshik va oynalarni sindiramiz, erpa missiyamiz bor deb. O'shalarni almashtirishga qancha pul ketishini hisoblagan men. Bu videoni ko'ti qichib, hamma narsaga bir kalla qo'yadigan og'aylaringga yoki teammate'laringga tashab qo'yinglar. Bu oddiy o'yin deb bilgan bo'qini yeyishmasin. Bu yerda donat qila olmay qiynalayotgan biz bo'lib qolyapmiz. Qadrdonlarim, poddesh uchun kattakon rahmat. Like bosib, obuna bo'lishni unutmang.